IMEI kod soru yaptı. Şimdi bu havadan saklatılıştı. Bir de yolu da kısaltıla gelmen. IMEI kodlar. Şu Özbekistan'a alıp kırsayız. Şu IMEI kodu alış gerek. O kod kurgulan tekinemez. Pullik. Bu prosto pul işlaşı bitti yolu da. Şu kim gelir kereye bakıp kaldı. Şunun için işle yaptım. Anımca şuna. Başka sebep kurmadım. Hormaylar. Değişti. Maslahat bering dipti mana Nurbek Hoca Murad ustahana açmaqçıyam. Nima qilsam bo'l kim? Deb borsam mesaj yo'q. Nima ustahana açmaqçısın ben bilmem. Agar mashinadan remont qiladigan ustahana bo'lsa, joiz bo'lsa marhamat ochavering, nima qiyin? Xohlasangiz yatiti sifatida oching, xohlasangiz usta shogird qilib oching. U anaqa soliq qo'mitaga boring shu rayoningizda yashaydigan. Keyin hokimiyatda har haftada bitta kuni tadbirkorlar kuni bor. Borsangiz o'sha yerda vakillar har bir tashkilotdan o'tiradi. Nima yo'nalishda ustaxona ochmoqchisiz, hammasini sizga tushuntirib berishadi. Sardor Xudoybergenov savol beryaptilar. Savolim bor. Yangi ko'chaga tabiiy gaz liniyasini kim o'tkazib berishi kerak? Ko'chada aholimi yoki hududga? Endi bizde fuqarolik kodeksi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, energiya ta'minoti bilan yetkazib berish bu ta'minotchini bo'yinda. Yangi ko'chami boshqalarga agar aholi o'zi uchastkalar qurgan bo'lsa, gaz tarmog'i tortmayapti, ruxsat bermayapti. Agar namunali mashlaqa, namunali davlat dasturlari asosida qurilayotgan joylar bo'lsa, gaz idorasi tortib beradi. Ya'ni har ikkala holatda ham aslida gaz idorasi tortib berish kerak. Lekin ko'pincha bizda yangi uchastka qurgan shu mahallalar gaz idorasi tortib berishga ruxsat bermagani uchun ham hech bo'lmasa ruxsat ber, biz o'zimiz turib olib tortib olamiz deb mashina qilib tortib yurishibdi. Qonun bo'yicha olganda hudud gaz ta'minoti o'zi tortib berish kerak, lekin ularga ham yangi o'sha joylarga tortish to'xtatib qo'yilganda taqiqlangan, shuning uchun nima qilmayapti, tortilmayapti. Tak, Ukrayna va Rossiya urushiga munosabatingiz deb so'rayapti. Nima ham deymiz? Mani munosabatim Ukraina xalqi va nihoyat nima deydi, bir ijobiy natijaga erishishini xohlayman men. Bu jarayonda birovni hududiga bostirib kirgan davlatni hech qachon oqlolmayman. Ya'ni bu yerda bosqinchi Rossiya. Ya'ni birovni hududiga bostirib kiryapti va har xil yo'llar bilan o'zini oqlashga harakat qilyapti. Endi nima deyishdan qat'iy nazar, birovni hudud uyiga bostirib kirgan odam hech qachon oqlab bo'lmaydi. Ya'ni kamga kirib u yerdagilar o'ldiryapti. Bu degani go'yoki uyingizga qo'shningiz bostirib keldi, bolalaringizni pichoqlab o'ldiryapti, yana bahona qilyaptiki, men o'zimni himoya qilish uchun shuni qilyapman deb. Buni qanday oqlab bo'ladi? Men hech tushunmayman. Qani bu yerda mantiq o'zi? Shuning uchun Rossiyani har qanday o'zini oqlashga qaratilgan harakatlari bu bahona deb o'ylayman xolos. Va endi Rossiya davlati o'zida aybi yo'q, xalqida ham aybi yo'q. Bu yerda shu Putin rahbarligidagi shu rahbarlarining harakatlari deb o'ylayman. Qanaqadir imperialistik o'sha dunyoqarash, shunaqa kayfiyat uyg'ongan bu yerda deb o'ylayman. Shuning uchun bo'layotgan bo'lsa kerak. Lekin men tez kunlarda shu urush nihoyasiga yetishini xohlayman. Tezroq to'xtasa hammaga yaxshi bo'lardi. Hamma qiynalyapti, to'g'ri. Urush bo'lmayotgan davlatlar ham qiynalyapti, xalqlar ham narx-navo oshyapti, va hokazo. Hammaga qiyin bo'lyapti. Oxiri o'sha urush yakuni nima bilan tugadi? O'sha Dmitriy Muratov degan bir shunaqa bir ham jurnalist, shunaqa bir ma'rifatparvar inson bor. O'shani shuni ta'bir bilan aytganda, urush yakunida demak asrlarni o'zaro almashish va o'liklarni ko'mish bilan tugaydi. Bo'ldi. Urush hech kimga yutuq, hech kimga bir rozilik olib kelmaydi. Siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi? 2024-yil tuman kengash deputati bo'lmoqchiman, iltimos ответ qaytarib yuboring. Men bilan men hozir o'sha vazirlikda ishlayapman, tabiat resurslari bo'yicha. Agar tuman deputatlikka anaqa nomzodingizni qo'ymoqchi bo'lsangiz, marhamat saylov kodeksini o'qib chiqing. 21 yoshdan yuqoriga qo'yish mumkin. Deputatlik o'zi nima? Bu bo'yicha internetda ma'lumotlar juda ko'p. Shuni tanishing, dunyoqarash bilimingizni oshiring. Lekin bitta narsa,
agar jur'atsiz bo'ladigan bo'lsangiz hozirdan u deputatligini tanlamang. Значокni taqib, lekin odamlarni muammosini ko'tara olmay, uni masalani yechishga jur'at topolmay yuradigan bo'lsangiz bunday deputat bo'lgandan bo'lmagani yaxshi. Qoraqalpog'istondan debdi Qadirbergan Qurbonbayev beryapti. Qoraqalpog'istonda sholi ekish qachon tugaydi? Suv sholidan ortmayapti. Man bilmayman nima uchun qachon tugaydi. To'g'risi endi qishloq xo'jaligi mutaxassisi biladi, to'g'risi man bilmayman. Maaşın kaçan arzon bo'ladi O'zbekistonda debdi Ahror Fozilov. Bizde bu Uzauto Motors degan monopolistimiz bor ekan va uni qo'llab-quvvatlovchilar bor ekan, tuyani dumi yerga tekkanda manimcha arzon bo'ladi. Endi xolasa ertaga ham arzon qilib qo'yish mumkin, lekin buning uchun Uzauto Motors o'zini qilayotgan o'yinlarni to'xtatish kerak. Uzauto sanoat qilayotgan o'yinlarni to'xtatish kerak. Yaqinda savol berdigan mana Uzauto sanoat rahbari Shavkat Umrzoqov agar eshitgan bo'lsaki, Qozog'istonga eksport qilinayotgan Cobalt'larning narxi qancha o'zi? Qozog'istonda sotilayotgan Cobalt bilan O'zbekistondan chiqib ketayotgan Cobalt o'rtasidagi narxda juda ham katta farq bor deb biz ma'lumot oldik, lekin buni ochiqlamayaptilar. Mana buni ham yashiryapti. O'rtada kimdir katta foyda qilyapti. Demak, bunaqa o'yinlar juda ham ko'p. Masalan, 9000 yo 10000 dollardan Qozog'istonga sotilayotgan mashina nimaga 16000 bo'lishi kerak Qozog'iston bozorida? 6000 ham ustiga qo'yiladimi? Demak, kim o'rtada pul yeyapti, juda katta miqdor. Va O'zbekiston rahbariyati, Uzauto sanoatni ustidan qaraydigan rahbariyati bo'layotgan bu ishlardan xabari bormi o'zi? Men birgina Qozog'istonni misol keltirdim. Bunaqa o'yinlar juda ko'p afsus. Juda ko'p va Uzauto Motors doimiy o'zini qo'llab-quvvatlovchilari orqali o'sha maxfiy qarorlar va hokazolar orqali bu ishlarni yopib kelishga harakat qiladi. Ya'ni o'rdagi boshqaruvchilarning dunyoqarashi o'zgarmasa ekan, yoki ular ishdan ketmaguncha yoki o'lmaguncha qutulmaymiz. Bular bitta narsada men ko'p tanqid qilamiz, aytamiz. Misol, men bir oddiy insonman menamda. Katta amaldor emasman deb boshqada. To'g'ri, ilgari deputat edim. Lekin bular hatto prezidentni ham aytganini qilishmadi-ku. Prezident o'tgan yil topshiriq berdi, 1-maygacha navbatlarni bartaraf qilinglar. Xo'p, prezidentni ham aytganini qilmagan bu Uzauto Motors yana nimani kutish mumkin? Men bilmadim to'g'risi. Joyib ko'rinishdagi jannat monamlarimiz uchun nabor kabalin. Kabalin ichida 30 porali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbeh, misvoqni ham eng qimmatidan, zamzam suv, mushtikambar, quroncha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namozni o'rganaman kitob. Undan tashqari hoji ro'mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbehlar, hidli tasbeh va qimmat joynamoz qo'yganmiz.